Bilasanmi, eng zo'r qasos nima? Narigi taraf bilan munosabat tugagandan keyin go'yoki u inson hayotingda bo'lmaganidek yo'lingda davom eta olish. Emotsiya nol, reaksiya nol. Biz erkalarga yoqadi. Biz kim bilandir munosabat to'xtatayotganimizda narigi taraf yalinishi, yolvorishi, lekin kuchli ayollargina yo'lida hech narsa bo'lmagandek davom etadi. Mana shu narsa erkak kishini yuziga muzdek suv sepilgandek bo'ladi. Qani biz kutgan kutuvlar? Qani yalinib yolvorishlar? Qani o'sha yig'lab telefon qilishlar? Yo'q. Sani kerak emas deb topgan insonga san boshidan kerak emas eding degan reaksiyani ko'rsatish. O'zingni xor qilma, yo'lingda davom et.